Salam dostlar, e'tiboringiz markazi Asog'dan kanalining admini Avzuxram. Do'stlar, bugun Dino Oxmbovetda juda ham katta kurashimiz boshlanish arafasida mana davrada yosh polvonlarimiz olishni boshladi. Sizlarga albatta kechga to'liq videosini chiqaramiz. Agarda videomizga qiziqsa bir dona like tugmachasini bosib qo'yamiz va kanalimizga obuna bo'lamiz do'stlar. Do'stlar, katta polvonlarimizdan Jahon polvonimiz kelgan Dinodan, uzundan Jamshid polvon, Jarqo'rg'ondan Jasur polvon, Zohid polvon ham kelishi kutilmoqda. Zohid polvon kecha do'stlar Jarqo'rg'onda Suhrob polvonni bosdi. Bugun ham kelishi kutilmoqda. Agar Zohid polvon kelsa, bugun ham boshta voqqa olishadi. Sizlarga albatta uni to'liq videosini alohida chiqaramiz. Unaqada sizlarni videolarimiz qo'llab qo'yadigan holda bir dona like tugmachasini bosib qo'yamiz, kanalimizga obuna bo'lamiz do'stlar.